Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaykum hörmətli kürəmlər. İslamamız proqramımızın 128-ci səhnəyə görüşlərinin qarşısında mən Abdullah Yalqın. Qadirli kürəmlərimiz, həm də məlum olduğu kimi illərdir bu davam qılıb atan bu proqramımızda hər bölümdə hər bir müsəlman Quran və sünnət nurası ilə düşünüb şübuyəcə həyatında bu məlumatları əməl qılıb Rabbimizin razılığına irişiyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyəyə ayrim ayrim mavzu qilib uh, huzuriga sunib kelyotimiz alloh subhanah va taolodan har doimgi rogrammamizin pishida uh, tilab kelyotganimizdek har bir so'zlar har bir mazmunlarga tegishlik bu mazmunlarni tegishlik shaklda tushunib shuni ruhiy bo'yiha qilish ne'mitini ato qilishni robbimizdan bilan so'raymiz qadrli ko'rimanlarimiz programmamizni hm bo'lgan hurmatli ustoz

uzrinlar turibdi programmamizni ko'pligan qarindoshimizdan foydalanish uchun ham bahrlab qo'yishni unutig'aysizlar deb boshlab ketaylik programmamizni xo'sh shundaqla har qanday bir masala savol bo'lsa yezishinglarni so'rashinglarni umid qilamiz endi bugungi temamiz o'tgan sanimizniki davomi suida chunki o'tgan sonimizda islomdagi manfaat tushunchasini to'xtalgan edik bugun biz menfaət və ziyan təsəvvürlərini ölçümləri şunu bir dəhminə uçuq olub getiş üçün e, bugünkü səhnəmizdə bu vaxtı toxdulmuş. Onda üstə ustaz doğrusu başlap getdikan bolsa aldıdan menfaət və ziyan təsəvvürünü biraz e, bunu düşündürüb başqasına qıramət. Bismillahir-rahmanir-rahim. Cənab Allah həm səna peyğəmbərimizə dua salamlar olsun. Ötənki proqramımızda bayan qığamızdak İslam dininin asası insanların dünya ahiretlik menfaati. Hoş. İslam dini insanlarının dünyalık ahiretlik menfaatini gözlep kelgen bir din. Bunu ötken de köp toxtaldık. Hmm. İslam'ın hemmisi adalet. Hoş. İslam'ın hemmisi rahmet. İslam'ın hemmisi dünya ya ki ahiretlik menfaatini ibaret. Hmm. Şu an kandali ki bir saat ki mesele adaletten zulüm çıkıp gidip kapkasa o İslam'dan katarını qaysi <laughs> soatg bir masala adolatdan zulmi chiqib ketib qolsa u islomning masalasi emas islomning ko'rsatmasi emas islomning rolyi yo maqsadi emas balki musulmonlarning xatoligi xo'sh musulmonlarning saballigi musulmonlarniki ongsizligi yoki xato dindorlik shuninda qaysi bir manfaat ziyonga ochiq oshkora ziyon chiqib ketgan bo'lsa bu ishmo islomni <laughs> qatorida emas masalan bugungi musulmonlarning manfaati qo'llan an bo'lsa inson huquq rioya qilmagan bo'lsa hokimiyat mustabit bo'lib uoni haqqi berilmagan bo'lsa bu islomning ko'rsatmasi emas musulmonlikning ta'limoti emas islomning maqsadi emas balki bu insonlarniki xatoliki islomning xatolik emas buni askar shint deb qardim. <laughs> endi manfaatlar ziyon kelsak, <laughs> manfaatlarni o'zaro <üz> sevishturish <laughs> ya'ni bir masalada to'rt besh manfaat bo'lgan bo'lsa qaysi ang kuchlik manfaat qaysi normal manfaat qaysi ojiz manfaat deb hammasini takshirib mumkin bo'lsa hammani tan qubul qilish hammisdan tan foydalanish hammani qo'lga keltirishga urinish agar hammani kaltirolmay qolib qolsaorqali unikinqi bosichdemak shunandek ziyoli kishi bo'lgan bo'lsa bir masalada to'rt besh turlik ziyon bo'lgan bo'lsa bu ziyonnan eng xatarli ziyon qaysi o'ttihal darai ziyon qaysi toa ziyon qaysi buni ayirib salishtilgandan keyin mumkin bo'lasa hammasidan biril saqinis ishdan agar hamisin saqanmasa eng xatarli saqinib kichiklarga ko'z yumish demak manfaatziyonni shuningdek paydli ish bilan ziyonli ishni skoish ya'ni bir ishni oldimizda poydi bor bir tarbi ziyon bor faydaliq dai kuchlimi yoki ziyonlih r kuchimi agar faydiliq dar kuchi qi olsa ziynini ko'z jumib paydiliq tarbni qubul qilavermiz agar ziyonlih tar kuchli bo'lib qolsa ishlan tari fayda ko'rigan bo'lsa paydani e'tiborg olmay ziyonni oldini olishga harakat qilimiz shuningdek sharia ahkamlarda hmm. e, ko'rinishda zahiri ko'rinishda bir zidliq ko'rilgan bo'lsa buni selishturish ushansa yana manfaatlar ziyon masalan bir masala yani qarasaq parz <laughs> bilan nafla yani parz bilan sunnat zitlashib qoldi buni qanday g'a qilamiz parzni oldiga qo'yamiyo'q sunnatni oldiga qo'yamaz yoki bir masalda harom bilan makroh ishqisi birlashib qoldi bir biriga zitlashib qoldi ishkini qaysini oldia qo'yamiz qaysi keiumiz agar ichkiniesiga lan sunnat ihkiea tang amal qilish mumkin bo'lsa ishkitan amal qilamiz agar ishkii tang amal qilg'in bo'lmasa parizni olmi e sunnat tudi shuningdek harom bilan makro bir ish taqishib qolgan titlishib qolgan bo'lsa ishkidi saqlanishi mumkin bo'lsa saqlanamiz agar ichkidi saqlanmay bizni qislab qolgan bo'lsa makroni qilvermiz haromdan saqlanamiz bu ayo shuna o'xshab manfaatni vositalara az masalan biz paydilik bilan ish qilyoptimiz bunaqa vosita chora taktik qo'llanyopmiz bu vositani qaysi anfaylik qaysi keraksiz qaysi keraklik buni ayrib chiqamiz shuni bilan birgalikda biz qo'llangan vosita aqidamiznin royii uyg'unmi dinimiznin ko'rsatagan uyg'unmi uyg'un emasi buni qarab chiqish lozim chunki vositini maqsadni huoldi ya'ni maqsad bizning kalimiz maqsad nishon g'oya parz bo'lib qolsa uning uchun qo'llangan vosimi parzi hun oldi qalimiz qilmoqchi bo'lgan sunnat dar bir ish bo'lgan bo'lsa qo'llanan sunnat xarakterlak bir vassinala yana shuningdek bu manfaat ziyon shaxsiylarni selishtirish shaxsiylarni selishtirish maqsad bu xizmatga padani yaramdi yoki padani yaramdi buni foyda ziyon yoki manfaat ziyon e, selishtirma qonunini bilsak kimni tanlaydiganligimizni bilaiymiz shundaolan tashkilotlarni selishtirishdan iborat e, mhu Koş. işlerini ayırıp pırdıgan, onları ölçüp kaydı büktüp pırdıgan maharetini payda ziyanlı yak mənbət ziyanlı seyrediştirir çüşen seyredip karayımız. Hoş, hoş. Allah razı olsun. Hı -hı. Ee, elbette bunun ahimiyetini e, hazır ki yukurduk sözleri de pekatla mənbət ziyanlı çüşençisinden en iklimesinden sözleştirdim. Hı -hı. Sırt onun e, kancık mühim hikayelerini sözleri de. Eğer de bunun kuşuduğun, bunun mühimliğe kuşuduğun başka sözü olmasa, Kaidilere, kayıslara da sorarsam eğer kuşum gibi kıldığa bir şey yaparsan. Eğer kuşum gibi bir şey yaparsan, bu menfaat ziyan, seliştirme meselesi. Meleğe davetçiler olsun, meleğe ünlü olsun, ya siyasi ünlü yaparsın ya da teşkilatçılar yaparsın. Aldığı birkaç paylılık şey varsa kayısını talep eder. Birkaç ziyanlık şey varsa kayısının önünden hı hı. birinci katına saklanır. agar foyda olan ziyon to'qiishib qolib qolsa buni qandoq hal qilish deganga o'xshash bu sohaga tashili har soatada bilishi normal odamlarn sadaachi bo'lsin olio bo'lsin siyosiy bo'lsin tashkilotchi bo'lsin yo normal xalq omisi bo'lib qolsin hammasiniki ko'z oldida bor hammasi dush qilganmas bulari davlat ishladi shundoq bugungi kunlikda e, davlat o'ziniki manfaatni qo'lga koliturish va ziyondan saqlanish uchun çağrı tedbir kullanılığa vakti de, ya ki tüzüp çıkan planlarının icrakiğe vakti da, bu seyleştirme düşenliği intihar muhtaç. Çünkü devlet, payda olan ziyan meselesi de, başka kargan çalışma, zıttık meselesi de, en düşük olduğun sahalına birisi. Kulatılığa vaktimizde, e, bu payda olan ziyan düşenliği, bu İslam'daki siyasi nezir yani ki en mühim noktalarından birisi. İslam'ın siyasi nezirisi ya ki şer'i siyaset diyen atalığı en köp nemi tayinip mağdur ise, bu payda olan ziyanı seriştiriş her iki tayinip mağdur.

<laughs> ya'ni biz qilmoqchi bo'lgan şey bir ishda yoki urinmoqchi bo'lgan şey bir ishda bir qancha turlik manfaat bor o'ng tarf qarsaq bor so'l tarfmiziqars manfaati bor uch to'rt turlik manfaat bo'lgan bo'sa hammani jug'lashga hammani to'plashga hammani qo'lga keltirishga hammadan foydalanish tirishimiz adi bu manfaatlarni eng muhimi qaysi tovarak darjisi qaysi qaysi b qaysi na e, tovarak deganga o'xshash u darja ishqiin darja Muhim e, toplab toplap ekelep, enden dercik ayrı bunu maslaştırıp paydınlımız. Çünkü bir mentbet ne yanı bir şeyden amma kandın köre, mentbet ne hem beni toplab eleş bu paydınlık. Mesela, buna bir misal alayım. Mesela bir adam, e, üstten boydak bir yerde, ya ki deniz boydak bir yerde namaz oku otup Deniz böyle çöp gitip de, ya kişi kaldım biz, ya çoğunluğumuz çöp gitip Bu adam namazın derhal toktutup, kılıçtaki iş kişilemesi deslapta g'ayra qulab ketayotgan yoki suv ichib ketgan u bolani o u odamni qutqizishga şey, buiki majburiy di xo'sh u odamni qutqizib bo'lgandan keyin namznin qazosini qilib olsa buyoqda ichki manfaati asil bo'lgan birsi namozni ado qildi u manfaat qo'l kedi yana birsi bir jonni qutqizib oldi u manfaat asil bo'ldi demak buy ichki manfaat ichki manfaati yo'ilganda k bir misol yana bir misol olaylik bir odamdan qattiq qo'sqa ichib ketibdi usab ketibdi yeydigan ichadigan narsa topolmadi ölüm girdavuğa ya ki en eğer dertçik bir kiselge düşkiliş kaupi gip mesela sahar aldı kip kagan, cangalladı kip e, ya ki turma dolap keçip gitip yediğin nes tapan mıgan digen koşuş bir adam misal kalayl bu adam özne hayatını kutkızıp kereş için başkaların sorusu ben meydan ahval olsa ya ki yardım öp talep kaysa irşem meydan ahval öp başkalarının nes kerekeden Paydalans bulam dostum. Bir şart onu tölep bir şart öyle. Mesela dükkanda birisi soru çıkken bir yerde nam bakken de. Nam'da sorusu bir du ya ki beğenmeydi. Ondan ahvalası bu adam özünden hayatını koyduğunda baş çar tapan mısa o nam'ını elip iyisi buldu. Bir şartta ona tölep bir şart öyle. Kim? Özünden mesela hıp oğlan ki. Nemiş kası bu başkalarının mal mülükünün hürmetinin a adamınınki yani insan boğalık itibarıyla cenninin hürmeti mal mülükünün hürmetinin şükür İslam deyindi.

<laughs> ya'ni bu nima degan gap desa bir qancha turlik manfaatni hammani jug'lab hammasidan foydalanish imkoniyat bo'lmadi hammani tangoylaman desa unday imkoniyat yo'q uch to'rt manfaatning bir ichkisinih majbur bo'ldi ickiuna c o'nnikini taladi solnikini tanladi yana qaysini kuchlantirdi qaysini manfaati kuchliroq qaysini ta'siri faydliroq degan bu masalada o adam ne mi getirdi olsa küçülendiriş, ahmet boyunca. Kayısı ahmet boyun boyun diyeceğim bu derece kare. Bu ahta bir az diyeceğim tabsiyle kayısı çık ve tabsiyle doktorumuz. Üçüncüsü işkin ama bırna tarlas. İşkin men petne ya tört men değil. Köpeğin şu işki ol işkin men petne bırna Yani alda da işki türlü men var. Bir adamın ki kayıtlı <laughs> işte işkisi var. Bu adam

xato qilishi mumkin lekin ichkides manfaatg kishi bo'lganligi uchun yana ham bu odam savob erishadi masalan buni misol olaylik bir odam yo'lda ketayotgan yerda yoki bir yer tuggan vaqtida bir qaroqchinig ikki odamga tajovuz qilayotganligini ko'rdi bir lukshakni yoki mafiyani ikki odamga tajovuz qilayotganligini ko'rdi yoki ichki odamdakei begunoh odamdan keyin mol mulkini o'g'irlayman deb bulonchilik yonchuqchilik qilayotganligini ko'rdi masalan o'rimchiga o'xshash

Hoş. Hmm. Yani menpet beraber olup kalsa, kılgan işlemezse, tandaş usul Yani bunun gibi bir misal alayım. E, ee, reis sık mı? Meyle devletin reis olsun, ya ki mı olsun, şehrin ki reis çıkı olsun, şehir başlıkına. İşki adem var. İşkili hı. adem yaramlı. İşkili ademlik salayet doşudu, kabili itibe. E, bu işki ademle, işkiliyse beraber. Bu mu yaraydı ölçemge, şudu, bu mu ölçem şu? Bu işkili kanda atarlaydı. Hoş. İşkilerini tan atarlaydı ise devletin reisi işkilerini tan çıkarılma. Çünkü yer menfaat bütün koldan kedir, buzulup kedir, parçalanıp kedir. Şuna işkili birini çıkarış lazım devlet reisi. Bir yerde çaktaşlaş ya ki belet taşlaş arkada birini tanlaşka mecbur. Hı -hı. Demek ki bizim de kulaslığa vaktimizde menfaatlerin ziyanını seleştiriş kaidesi üç. Birincisi menfaatlerini hem mesela toplab, cuglab, paydalanıp, ayırıp, maslaştırış. Genci birisi, birisini yana birisidan kuchliroq birisi kuchliroq manfaat birisi to'baraq manbaat deb qarash yoki mo'yin hmm. bo'g'ini bilan normal mo'yin bo'g'inda uni kuchlantirib bir taraf qilish uchinchisi tang darajda bo'lib qolsa uniki birini aylib yana birisida voz kechish hmm. mana shu uch to'rlik asosida bu manfaatlarni turga ayrish yaki bun foydalanishomm ziyonniki kam ziyonniki ay ziyonii unda yuqorida so'zlangan nimaga asoslanganda ko'pincha asosda bu ham yolg'iz shaxs bo'lsa masalan men yoki sizlar ayrim shunda nim keli qolgan hamda men uchun qaysi qaysammidim bakrak muhim deb qarasam o'zamniki nimasiga qarab turib deb masalan jamiyat tashkilot bu sohaga kelgan vaqtida masalan bu yerda siz manfaat deb qaragan narsani men yoki boshqa jamiyatga boshqa birisi manfaat deb qaramasligi mumkin yoki ya yana birisini yana birisini ustun ko'rishi mumkin bu bu yerda bu tarozi nima o'lcham nima bu bir birisidan shu oldimizdagi oldimizk ishuch manfaatniki birisini tanlashda qandoq bir hammadan yuqori o'ringa quyadigan quyishga o'lcham qiladigan ta bu yerda bu tarozi olti turliku olt tur asosida birini yani birdan afzal birisini yani birisidan am hmm. deb qoida yok o'lcham chiqarardi birinchisi manfaatni qimmati va dardisia qaraymiz mayli hmm. shaxs ari bo'lsin mayli jamiyat bo'lsin mayli davlat bo'lib qolsin manfaatni salishtirgan vaqtida dardisiga qimmatiga qarab salishtirish hmm. masalan o'zimizni misolғa olsak bir musulmon bo'lsi tuli mayli jamiyatga munosbat bo'lsin mayli tashkilotga munosbat hatto davlat munosabat bo'lib qolsin zorur darajalik ish ehtiyoj darajalik ishni oldida tur masalan oddiy qilib misol aytsa biro odamdan qo's qattiq ichib ketgan bo'lsa uni nisbatan eng zo'rur ish oldiga o'n ming dollarni keli birish emas non bilan tamoqqa kelib birish uni zo'r chunki u hayotini u bo'lma saqyolmaydi masalan pul o'lab bir nara erisholmaydigan bo'lib qolsa ulniki uyada kımmet olmayı. Hoş. Hem tanıştık misalda biz ne alsak? Zoruriyet karalgan bu işle, ihtiyaç deyip karalgan işlerden ve kemaliyet deyip karalgan işlerden, ya ki toluklama deyip karalgan, ya ki de deyip karalgan işlerden olduğunu korunturun. Kımmet cahit. Mesela, İslam misal alsak, akidini kogdaş, ya ki dinini kogdaş değil. İnsanların hayatını kogdaş, insanın aklını, tasavvurunu, fikrini kogdaş, İnsanlar izzet şerpini, numusunu kogdaş, mal mülükini kogdaş, şahsi adaletini, baraverlikini Bu 8 türlük amel ve sekiz türlük İslam Hı -hı. Bu da bu şey o kaydı, yani kaydı, her kanda işini aldı durur. Her kanda işte ölçem bulur. Birinci derecede muamil kalsak, foydasini manfaatini ko'zlaydigan bo'lib qolsak shaxsiynan manfaati bo'lsin jamiyatnan manfaati davlatdan manfaati bo'lib qolsin buni asos qilamiz anendi bu zururiyat darajadai kishilarni o'zini darjisi bor miz o'xshash darajadamiz masalan aqidani qo'gash birinchi darajada jonnaqo'a ikkinchi darajada biz ilgari to'xtaldik balkim oldike bo'lish mumkin deb aql mol mulk qnavom shuning uchun musulmonning e'tiqodida qur'on sunnatni ko'rsatmisda aqidani qu'g'dash uchun jon va mol mulk pido qilindi aqidani qu'g'dash uchun jonni sarab qilib mol mulk sarab qilib jood qilindi farz bo'nchubirinchi qoida manfaat deb qar'a qimmatqonchilik shaxsiy qarta qimmatqonchilik jamiyat qarqimatqonchilik millat qarta qimmatqonchilik bunia olchaymiz paloh buluq degan bo'lmaydi buni millatga akkilan foydasi ziyna qimmati ani o'lchaymiz bu birinchi qad ishkiinchi qoida ommiviy manfaat menpahat, xususiy manfaatdan ustin o'rin qo'yildi osh yani kollektivno manfaati shaxsiy no manfaatiniki oldi qo'yildi agar <laughs> bu yerda kollektivno <menpahatine gülüyor> manfaatlar shaxsiy no manfaatni birlashtirish imkoniyati bo'lsa ichki birlashibiramiz shaxsiy non manfaatini qo'g'daymiz kollektivni manfaat qyimaan itizod igdorchiliash ilomik islom ixtisod igda niday desa shaxsiy e, ig'dorchilik huquqini belgila shu vaqtni o'zida jamiyatda muhtoj kambag'al odam bo'lib qolsa san unibilan hayriy hisson bilan musulmonlaraa insonparvarlikka yordam qilish majburiy tanva deb unim qoa u tarafda ma kommunis E, ibr liberal, liberalizmnikia o'xshmaydi ottir hali yo'q shaxsiyniki ham qo'g'daydo kollektivnii qog'day yani buni oddiy bir misol olsak monopolchilikni misolga qolaylik monopolchilik millat yoki jamiyat muhtojoyotgan bir narsa masalan bug'doyga o'xshash unga o'xshash yoqqa o'xshash e, deylik yok sayko'ktatga o'xshash millat doroga o'xshash millat muhtoj bo'lyotgan narsa monopolli qilish harom Ne için haram dep karaldı? Ne için monopol ki adam bir yerde cerimanı koyuldu, caza koyuldu, hatta musadır kılıçkı imkanı etmezse? Çünkü monopollukta şahsi ninki mentbaatı var, ya da millet ninki zihni var. Hı hı. Şu an yedi millet ninki, cemiyet için a, cinayetçi, günahkar, asi karaldı, Bu bir misal. Yani bir misal alayım. Biz ki münasip ettik ya ki cemiyet münasip millatni bir butun kimlikini qu'g'dash manfaati yuqori deganda shaxsiyni manfaatimi tashkilotni manfaatimi millatni sharq turkistonldank bir butun kimlikini qug'dash manatsu man shundoqla bu millatni ozg'un xato idealatin qug'dash manfaati boshqani xato yo'l tortib millatni aqid oi bo'lab fikr bo'lab bo'lab axloq na palon parch qilib yoytmaslik uchun millatni mavjudlikini saqlashnib bu manfaatni qug'dash ba'zi shaxsiylarniki fikr erkinligini isbotlash manfaatini oldida turdi millatning kimligini bir butun kimlikini qo'dash millatni ozdirayotgan aqmla radirab millatniki mavjudini himoya qilish ba'zi shaxslarniki fikr erkinligi degan bahonisidan va uniki ozg'un xato idealni bozor solgan kitoblarni tashvih qilish nasir qilish toishda iborat bu manfaatni oldida trdi Fikir erkekler gibi bağımsız Elbette. Biz ilgili programımızda oktaldık. Hürmetlerimiz hürmet. Bir şart, cemiyetini kalayım kankımızsa, milletin ki, yani nurgun ademlerine ziyan keşke ekkemizde, onun fikir erkekler gibi. Hı hı. Bir Müslüman cemiyete nispeten milletin kımmet karışığı, hücum onun ki pişkir erkekler gibi agar millatni qimmata qarshi vujum qildigan tajovuz qildig'an ziyonkashlik qilgan haqorat qildgan bo'lib qolsa uvaqt millatni kimligini parchilab millatdan bo'linish sabab bo'lganligi uchun millatni bu kimnikini qo'g'dash a palaniniki yo poknniki fikr erkinligni qo'gdashni oldida tur shuni to'xta deyish lozimo chunki ommnin aqlni qo'dash birasiniki yoki bir nechisiniki fikr erkinlik <laughs> e, manfaatini oldida qo'yildi Bu ikinci misal. Üçüncü bir misal alayım. Takım üçüncü arkadaşlar Ötken biz misalınızı kaydınız diye. E, düşmeliler bir kança kişilerin göre gelip aldı. Göre gelip kalkan kılıp aldı. Yani dedi ki düşmeliler 5-10 adamla esir gelip olup göre gelip Müslümanlardır. E, şehirde kişiler ya ki bir koşun boğamaz. Eğer sizler kural taşlı mı sanırlar?

millatnin manfaati menpahti, davlatni manfaatini ko'z tutib dushmanga qartda o'q ok, etilayvurdi dushman qartda qarshilikl bildir garchi shu oraliqda bish o'n qarindoshimiz sheit bo'lib kelsin u sheit bo'lgan bo'lsa musulmondan keyin o'q tegib dushmandan qo'l tusbu bu bir Bu o'qini tekkizib qo'ygan shaxslar askarlar ularya yani gunohkor bo'lmaydi uma bu aydiq nima uchun besh o'n odam guraga ilinib qalqon qilinib qolgan bo'lsa bir davlatni qu'gdash uchun bir shahar xalqini qu'gdash uchun burinchiq yuz berdi ham bu ishlar ular shiid qilinib ketsinmaydi desa chunki buyorda 5-10 o'n odami manfaatidan jamiyatnin bir shaharni bir davlatni manfaati ortiq bilinmay qolib qolsa hamman u beshadaham olidi gura ilinib qolgandam dushman uni bo'sh qo'ymaydi Enin kendi kural taşlıgan, mücahitle, cansla bunu mu öttürdü? Biz karşılık bulduk yani idiyan buzukta. Enin kendim bir gün ayıp Kur'an'ı onu mu öttürdü? Demek bir yerde kep çıkılgan ziyan, hessesi kat mı kat boğallık için 5-10'u yakın aldı kendi ola. Güre gelinip bu kişilerini öttürmezse, yani ülep gelse, durus mu odası maqsad nima bo'ldi desa jamiyatni manfaati ommaniam manfaati xalqni manfaati bir bo'lak kishilarni manfaatidan oldini o'ringa qo'yildi ei misol balkim qati qat yaxshi bo'ldi yaxshi bo'lganda amiriy misol bu ikkinchi qoida ya'ni ommaviy manfaat shaxsiy manfaatniki oldi qo'yildi ikkinchi uchinchi qoida davomlishan manfaat vaqtli manfaatni oldi turdi oldimiz ichki manfaat bor birisi dom manfaat birsi vaqtli manfaat agar ichkisi birlashtirish imkoniyati bo'lsa birlashtirib ketavermiz unanda bahrmon bo'lmamiz bundan dam bahramon bo'lamiz agar ichkisi birlashtirish imkoniyati yo'q unda oabodi vaqtliq manfaatdan doimliq manfaat davomliq afzal masalan oddiy misol eib aytsa bir odamning biroz hirkatda biroz zаvытda vaqtliq isln muum ada ishligini unshi yaxshi masalan maktab misolga qlad shaxsiy maktabda ishlagan bilan hukumatnim misolga qolsiq masalan istanbulda qaysi <laughs> yaxshi desa to'ma daftarga kirdeydigan unin kayidagi e, loyliklar imtiyozlar qarta muqum bir ishga kirgin unihuny shuni o bir odamnan uch oy biru inib olti oy biro ugunib umi yo'q bumi yo'q cho'klab urganda muqim bir ishni tutib chiqgin kasblashgin u zi qarta bir misol buningda. Davom manfaat menpet, vaqtli manfaatdan boyligi biz qiyinchilik e, bilan to'shab ketgan ya'ni musulmonlarning qiyinchilik to'shab ketgan bir davrda o'tamiz. na qarsak musulmonlarniki qiyinchiligi bor endi shikoyatimiz turk dunyosi bizga yordam qilmadi islom dunyosi musulmon turib bizga yordam qilmadi deganga o'xshash Bu emeliyat mıs emeliyat, reallık mıs reallık. <laughs> Özlü halini onşap olan bu adamların ki başkalarına yardım kılışı meselesi tez. <laughs> yani de sober küçük bir oluşu bir normal otur hal küçük Türkiye'ye oluşu bu iş kısmı bir perkı var. Her bir adam başkalar yardım talep kılınca küçük de dağın bu kası, men tayyat edin eğer küçük yetmeyi dağın bir az aldı karar Bu insanların şahsi halde bu mesele. Yani aklı kalıdık biz var, real bir hayat kadar. <laughs> yani gibimiz ne merse, Türk dünyasından Uygurlar kıldığın mentbet, vaktlik mentbet mi, daimlik mentbet mi? Kan sistemimizden bir bol şey, tarihimizden, medeniyetten bir bol şey. Bula canlanan hemen, kuşlanan hemen yardım, kılıç ihtimali var yok mu? Optimatik <laughs> alette. <laughs> daimlik mentbet. İslam dünyası karsak, hazır çeçilip gitken, bölünüp gitken, köyde bana hakimiyetten hemisi başka,

Bunun karakancı birazcık üzgün şu İslam dünyasında katmak. Evet. Ama İslam dünyasında evet. Müslümanlar akıllı Bu menpet, vaktlik menpet mi? Ya ki evet. daimlik menpet mi? Daimlik menpet. Çünkü itikatın takazası boyunca Müslüman kuşlanan haman dünyanın başka bir okusa yanı birisi ihtiyacı olup yardım sorup kalsa yardım birisi onun imani mecburiydi, Müslümanlık mecburiydi. Hı -hı. <laughs> Bu daimlik menfaat. Şu an bugün kürlükte Türk dünyasının... den, dünyasının, ya İslam dünyası yardım kemizde kahşap gitmeyi... ba menfaatını kol lazım. Az olsun. Hı. Başka yerden yardım giriş algan basak, yakışır. Onun bu Türk dünyasının... İslam dünyasının menfaat işkine, tam masaya çırp yap ...bizden karşı bizden inkar kılmayı, bu bizden doğru siyasi hareket kullanılmalıkımızı ihbar ediyor. Ya bu yardım gelmeyince de türüp düşmanı olsak... ...Pan Türkizm diyen koşu bir zamanda... ...Pan İslamizm diyen koşu bu gülü bizden yardım kılmayı da, bizden taşlı ettiği ...bu yandan karşı İslam dünyası yaman ki olsa, kim bilen kaldı? Garip dünyası. Garip dünyasının bize kaldığı yardımı... ...daimlik menfaat mi, vaktlik menfaat mi? <laughs> vaktlik menfaat. İlgir neredeydi garip dünyası? Yoktu. burunta bizga yordam qilib kelganmi qilmagan yaqindanoa shikoyatni qilib yuborib bir biroz imzak soldi bu imzakdi to'xtab qolish ehtimoli bormi bir davomlaa imzakni to'xtab qolish ehtimoli bor manfaatiga uyg'onkanmganza chaqqat to'xtaydi unda oan vaqtida buyardi biz i tanlash yo'lda emasmiz turb yordamga muhtoj islom dunyosini qildig'a yordamga muhtoj g'arb dunyosini qildi'a yordamga muhtoj ishkina ta apmoqchi muhtoj ammo misolnin taqazosi nid desa vaqtliq manfaatin menpahitin, manfaatni alo bilish garchi misol uyg'ongan bo'lsa qisturmi shaklda deshu ba'zinlar mayodan poydakelgan deb hozir shapaloq bilan o't osib qosa turk dushmaniga aylandi islom dushmaniga aylandi ammo insof qilmadi qanday insof qilmaydi desa to'g'ri ba'zilar deydiki bizni ozod qilib qo'ysin munchalak askar bo'lgand ekan jihodni qilib jonni qilib bizni ozod qilib qo'ysa biz g'acchai chirib bilan davlatda biz bosh qo'ysak qo'limizga asa qo'ldi deydigan bu paa kirib ol beshamlikia beshamalik kirioladi bugun kuna mayli bu bo'lsin u bo'lib qolsin bir бір bir qodi bo'lsa vaqt yordam berdi bir oz mansa ha mabish erak deb ishtirish berdi u o'zi o'rnidan qo'pmasa og'izdan bosh gap bo'lmasa o'n askar bo'lmasa o'n kadr yaramliq bo'lmasa boshqa davlat qanday olib askarni chiqim qildi qanday ilib milliard pullarni chiqim qildi bu dunyoning hayoti qonunini obdan kuzasi siyosiy qonun askariy qonun aniq bir masala bir mutizim bir sistema kelalisa endi man en bizni halimiz qarapa xil qaysi e'tibor bilan qaysi oloyilik bilan qaysi kuch bilan bina tashlab pas kim qiladi uni bo'linishimizda parchalanishimizda mayon qarsia sharq turkiston davosini birdan bir idedi mayondi issiq qarsa vorisiman deydi shundan biri yo'qki bizning millatda A kagan paçam paradları tutulsun. Şerif Türkistan körüşe cihadının ki vekiller kimdi geldi? Şikki gibi olmuyor. Çok şikki. Gerip ki ben deydu. Sabit damallamda tatip Muhammed'in buğra Eysa Yusuf'un tatip ben deydu. Eğer şu idiyat bu oğan basa karşı alattık. Toğra gibi deydu. İdiyat buzulup gitken bozum, teatür mangan bozum, acına yolda ben deydu. Mayan'da biz kopayıp o ben deydu mesela Türkiye'de. Muş paça alattı. Kim bir nasıl besiyor? Başka devlet mi olaydır? Hı. Hım, hım, kolay. demek? Dağ olmuşum adam menpat. Vaktlik menpat ne ki aldı koylu. A uyksturmayı gibi kırıp yırttı koylu da, ben kırmayayım. Tövteci şekli menpat ne aldı koylu. Yani mahiyetlik menpat şekilvaz menpat ne aldı koylu. Bunun da tarihten, siradın bir misal alayım. Peygamber Aleyhisselam Kureyş kapırları ölen Demeli Kureyş devleti ölen ya Kureyş düşmanları ölen Hudeybiye'de kilişim nam tüzge vakti de Tineşlik kilişim nam tüzge vakti de Gelit şüz beydi Kilişim namının maddesi Bismillah deyip yazışkan çağda Karşı devlet itiraf kılmadı Biz onun itikadı işimiz yok itiraf kılmayımız dedi Bismillah demeyse bizden ürpatımız boyunca Yazı dedi Peygamber İslam dedi de makul dedi. Öçerdim mi öçer mi dedim öçer. Enin kedi Muhammed Resulullah Allah'ın peygamberi Muhammed Aleyhisselam dedi. Bu bir taraf bu de yazılığa vakti de yani karşı devlet itiraf kılmadı. Yok biz bunu kabul kılmayız dedi. Sen peygamberlerin itiraf kılmadı peygamber olsam sen bilen uğruşup ettik, can kılıp otağım ettik. Sen hmm. dadanın ismini yazdı. Allah'ın peygamberi mi, dadanın ismi Abdullah vakti ki Muhammed bin Abdullah'da. Muş asas kilişim tüzeyli dedi. Bu kilişim körünüşte Müslümanlığa nispeten naet eğirken. Hı hı. Nün tözge yakın, müntizim koşun bilen, düşmanının bosu oğusu kagen, bösep kirip bile kapı kasa, Mekke'nin ele ötü dağın şunda bir şara etdi. Netçi özü cahat kıyan, köreş kıyan, mukaddes bilgen, hayatını bilgen, Resulullah diyen şu gepne diyemegeldik için Müslümanlığa naet eğirken. Ama Peygamberimiz, meylede de bir şey Aşkınlar ah, boyunca yazanlardı. Bu yak Allah'ın peygamber de yazılgan bu olsa, şu kilişim namı. Kaçınlık payda geliyordu. Bu yazılmasa kaçınlık ziyan geliyordu. Bu kagaz üstündeki bir nes. Hem de muşlu yazmayı peygamberimizden ağan faydası... ne şu kilişim namı da bir yerde. İslam daveteki yol açıldı, baza açıldı. Uruş toktu deyip, tinişlik sulhi kilişim namı süzüldü. İslam daveti ki baza açıldı. Kıt'a e, atlar İslam daveti ki baza açıldı. Peygamber İslam dünyadaki en çok devletlerin hem mesele İslam donuşur mektup yolladı. Eğer şu yad şu sulhi namı bombağın boz, kilişim namı boz, yap. Resulullah demişsen, Allah'ın peygamber demişsen, Bismillah'ın yazgını koymuşsan, bunu tüzmeymen, kımmaymen diken bu olsa, iş kitabı arası da, oruç devamlı şart değil, kilişim namı bombağın Bir <laughs> bu yadın kep çıkartan payda kançılık olurdu. Demek bir adama haqiqiy foyda bilan shakli fayda buni qarash lar har bir ishni işte. shaklbozlikdan saqlanib ishni maitiga yiraqna qarab ish qilish ya'ni bugung davlat tili bo'yicha stirtegiyalik plan bo'yicha harakat qilish bu shakli faoliyatdan oldin <laughs> qo'rinib turdi bu to'rtinchi qoida beshinchi qoida e, keskin manfaatni ehtimoliy manfaatni oldiga qo'yshmang ya'ni bir iniq işte, paydo bo'lgan bo'lsa enek menpat oğan bosa ihtimali. Bu işin mümkün, bu masken bu mümkün boğan, bunda menpat naldıga enek oğan eriş lazım. Ma bizde bir yap var. E, Tart o adam şak şey kap kaza, Keskin, kallıs kays keskin bas şu isim. Yal geldim o kemmedim diye kallıs kays kana attabsa şu isim. Zagrtlı ipan. Yani en bir yerde misalımız gelip esse. Keskin menpet ihtimali olan menpetten aldı koyuldu. Mesela misal ee, bir teşkilat, ya yani da bir hareket, ya yani da bir millet müstemlik asırı kaldı. Düşmenin ki tacavuz kası Biz koşuyoruz. Bir adı bir hareket şekillendi, karşılık hareketi. Elbette müstemlik ağağın milletten hem biz çok küçük, hem biz lazım, hem teşkilat kuruluş lazım, hem biz hareket kuruluş lazım. kullanmadı, bir sıkıldı. Malum ademlerden bir teşkilat kuruldu değil, bir hareket kuruldu. En bu harakat tayyorliqni puxti qilmay turib imoniy tayyorliqi tamom ideaviy tayyorliqi bormi yo'qmi alah bulolar tashkilot quplab uni qilimiz buni qilibmiz egani tayyorlii bugun miyani boshsa harbiy tayyorliqqi ilmiy tayyorliqqi istiqbora tayyorligi tashviqot tayyorli deganga o'xshab burmuch ishlar chetida tayyorliqni puxt qilmay turib dushmanga qurolli harakat boshlasa bunandan keladigan manfaat qanchalik ziyon qanchalik tayyorlik <laughs> puxti bo'lmagan bir harakat qurolli harakat boshlasa buni mag'lub bo'ldianligi uzn bor ammo bunandan kelib chiqadigan ziyon nimasi muz sababi nurg'un odamlar ziyonchiqadi qo'llag'an madad bagan hau degan odamlar turmu tashlidi yoi o'ldirildi yoshiid qilindi Şuna bir yerde düşmenge zerbi bir yerle gidek. <laughs> Yavudlar dat düzgen koşar, dat düzgen gidek. Vajcan düzgen gidek, zerbi iyi ola e, bir yerle gidek. Ayında bir kuşka iyi ola, kabiliyet ki tayyarlık iyi ola, ola başlasa, bu hakik menpet keltür hali. Eğer onda onma şekliyle mi bilen, biz o kilibla akılam dok, item dok da bulup koysa, onunki zihnine <gülüyor> başka <gülüyor> millet <gülüyor> gör. Şun bunda ya da <laughs> Tayyarlık mı puhtu lazım, işin ızcıl davamlaşırış lazım. Ama kurallık hareketine aldırıp başlaması lazım. Nemiş kas oldu dedi ki biz gatçı devletin azat kıldıran kişi, gatçı devlet kurduran kişi Hı. diyen kalısı hıyal var. Bu hıyal kaç persen git oşudu? Teyirlik futbol bir millet bir hareket nasıl? Kaç persen git oşudu? Şık persen, beş persen, on persen. Demek bir yerde keskin ne? Yüz iş... mumkin bo'lgan yoki mumkin bo'lmaydigan bunda xiyoliy manfaatni oldia qo'yaesaua misol eni qo'yy oltinchi qoida shar'iy manfaatni ya'ni iniq dall bilan kaskin hukm bilan isbotlangan shariatni prinsiplarni maqsadlarni ijtihodiy manfaatni oldiga qo'yamiz o'tgan afa to'xa Yəni şəriətinin prinsipləri və məqsədləri ijtihadi mənfət. Əgər şəriətin göstərməsi ilə şəriətin mənfəti ilə ijtihadi mənfət məsləhsə ikisi bir yəkkə olsa, birləşə bilib qalsa, ikisini tutubmamız. Anıqma əməl edərik, bunu əməl edərik. Amma ikisini tam tutubmamız. Şəriətin göstərməsi mundaq deyədu ijtihadi mənfət onun təətürsüdə bir işə olub qaldı. Qudud məsələn, innə məlümün iqhvası müminlə qeyrəndaşdırsa, bəs qor ya biz qardaş eməsiz? Ayet, <laughs> ayet keskin kılıp karındaş mı ömür namız dünyanın ne adı olsa Yani biz kovalım ya bu karnışımız ama düşmanımızdır mesela. Mesela bu olsun ya yani hakik olsun. Bunda ya kan tutmamız. Şer'i mentbetini, Kur'an sünnetinin köresetimizle ispatlanan enik delili olan bu mentbetini tutmamız. A ictihadi, ekli mentbet ya ki sükut kılınan mentbetini, aklımız ile tep çıkan mentbetini ona koyabiliriz. Buna kadar adli misal alsak ma bazadan çıkıp kurbanlık meselesi misal qalaydı. Eee kurban aytda kurbanlık qıla adamların kurbanlık qılışının hükmü ...vacip. Vacib. Mhm. bir adam qopub dedi ki ben bu koyunu soyab kurbanlık qılsam buna da 4-5 aylık taqatsam bu çıkın, bir neçə gün tugab ki. Mesela 500 dolar dedi bugün günlük kurbanlık. Hoş. Bu bir hafta yapılan ki. Ona orada 500 dolarını bir uykuşuğa maaş kılıp 5 ay versemiz dolardı. Ya bırakla mektap tüleydiğen pulu bir versem. De bunda oylu sakallısı da. Bunda hiyal kıysa. Ya sadık kıysam, ya yakşılık kıysam dese. Kaysa karışma hep. A adam kallısı oyladı ki. Bu uykuşuğa beğenem ya ki e, bire vahbi gibi beğenem ya ki bire kurusunun ki çıkımını kötü yoki maktabdan chiqimini ko'targin mo'yin deb qaragan bo'lishi mumkin qallasda u o'zidaki tushaniginliammo shariat kaskin qilib qurbonliq imkoniyati bo'lan odamni qon qilish shartdi qonni cho'qim qilsade agar imkoniyatin yetgan bo'lsa zakat berladigan o'lcham yetgan bo'lsa qonuaqsan u pulni boshqa yogga ishiltish seniki exactly. haqqing emas demak buyai shar'iy manfaat shaiy manat menpahat, iodiy manaatniki oldi qo'yldmiz qo'yaldi <laughs> imiz xulos qilgan vaqtimizda olti turli qoida bor birinchi qoida e, manfaatni qimmatiga va dariqarta kuchlandirmizikkinchi <laughs> ommiviy manfaat menpahat, shaxsiy manfaatni yi kollektiv manfaat menpahat, shaxsiy manfaatniki oldi qo'yildi Birincisi davamlılaşdıran mənfət, menpəd, vaxtlıq mənfətinin oldu qoyuldu. Dördüncüsü həqiqət mənfət, bu şəklili mənfətin oldu qoyuldu. Beşincisi kəskin mənfət, ehtimalı yəki xyali mənfətin oldu qoyuldu. Altincisi şər'i mənfət, menpəd, ijtihadi mənfətin oldu qoyuldu. Mən bu hı -hı. ölçəm arqalıq, altılıq ölçəm arqalıq mənfətləri tarazıqıb əp götürürəmiz. Allah razı olsun, köftünə rəhmət. Amma mışəd <coughs> yuqorida so'zlanganda o'tgan soatim sozdi islomningki asli mahsi asosli ham dinni qo'g'dash ham aqlni u millatniki har xil ozg'un tushanchilar fikrlardimi qug'dash majburiy tvada buni shu har jamiyatdagi olim o'limala bu jamiyatdagi bu millatning umumiy millatning aqidasini tushunchasini fikr erkinligi yoki so'z erkinligi nomida bulg'ayotganlardin qudash to'g'rini ko'rsatish e, ham ulardin to'sish majburiyeti borligini e, albatta hammamiz bilamiz so'zlayatmiz bugun hammasanga bizdek bir millat uchun shunday millatni umum fikrini ozdiryotanlar u to'g'rini ko'rsatgan taqdirdamimasaan ular yana o'zini seerdi to'xtab qolgani yo'q davomlashtirdi buni ko'raman unibyo to'sish hokimiyat kuchi bo'lmagan bir ahvolda bir millatniki buni faqatan shu so'zlab so'z bilan millatni ogohlantirish yetamda ularniki qilayotgan millatni buzish aqidasini buzish harakatlariga qarata nima qilish kerak masalan har bir shaxs olimlar yoki jamiyat deganda bunaa bir nahaturli chorai birinchi bo'lib da'vatchilarga nisbatan hmm. ulamolarga yoki olimlarga nisbatan bularning majburiyati jamiyatni qolaymaqan qildi'an millatniki aqidasi qimmat qarshiga vujum qiladigano yoki idea hujumni qo'zg'aydigan bu turdagi odamlarga bular birinchi olab bula taqobil turishi lozim qandaylig bir qamlasan fikr chiqsa jamiyatni buzdig'an qolaymaqanlashtirdian parhilaydigan bo'indig'a chiqib qas qolsa birinchi ish o'limalar islomniki nurluq fikrlar o'tkir fikrlar bilan bular bulara pikkirga fikr ilan taqobulturili bu meniki tutgan yo'lim pikrga pikr ilan taobiltur boshqalarni pikіri bo'lib qolsa uni fikri ilan taxo' iinchisi bu millat mahkumliqdan qutulish uchun birlikka muhtoj hamkorlikka muhtoj Çeçilip gitken zaman, parçalanıp gitken zaman, zaman bu millet netice kazanmaydı. Hazır ki o şaş, ya karsak, ya Şerif Türkistanlığa karsak, birey, hem iş çeçilip gitmedik. Akididim çeçilip gitmedik. Fikir idiyadım çeçilip gitmedik. Makandım çeçilip gitmedik. Zamandım çeçilip gitmedik. Şaraitim çeçilip gitmedik. Macanlı bir yer taş çeçilip gitmedik. Hem bir taraf çeçilip gitmedik. Karısıyla her kandak erken tepildi güzel akımı tepildi, hata akımı tepildi. Çakır isim tepildi, isilimi tepildi. <laughs> Bu millet özünün yolunu toğır tepişecek. Milletini bir bütün ana hayretiğe ekildiğin, milletin ki ek kıldagan, siyasi hareketine, siyasi körüşüne, ya siyasi cihadine sağlam ana yolu ekildiğin bir yol hayreti ise lazım. işler. Bunun ki ulema ile küçük kardeşi, siyasi siyosiy sohanigi siyosiy kasb soablari kuch qirishi e, va muthassis aloqdor odamlarni kuch qilishiint agar hu millatni birlashiirib modigan bir siyosiy harakat liniis o'tiriq chiqmay qolib qolsa bu millatni porchilanish davomlashdi nima uchun desa chunki dushman uxlamaydi biz uxlagan bilan dushman uxlmaydi biz 8 soat uxlagan bo'lsak yo 6 soat dushman 2 soat uxlaydi yani yoki uxlamaydi qandoq qilsak bo'laylik Kandak kesak berberine ciddelik salaydı. Kandak kesak üst işine meşgul kalaydı. Biz de düşman dep karmı salaydı. Bu hmm. vatan davasının vazgeçse, millet davasının, akit davasının, medeniyet, tarih, kıymet karıştı vazgeçse oldu. Üst işine birbirine söylen hayat bulsa Düşman bunun kucaydı. İstihbaratına kıldıkan şu. Biz yüz dolar tep işletken basak düşman milyar dolarla işledi. Bu reallık mı sır reallık? Çünkü bunun takabül için yolu milletini birlik ekleşen yol demedi.

Bir teşkilat ekleyen ismi Boran dek, onda az ampera kit ebele ki o kısmı o teşkilat ekleyen. Bu ne ekleyen idgan nesi idiye ekl. Sağlam bir idiye ekl. Hem misin bir yeğe ekl idgan? Bu nesi sağlam bir idlogi ekl. Bu nesi tüzülüp çıkmışsa, yak bağı oğamız bunu tutmamışsa milyar bir yeğe kemmeyin. Onun üstüne ke, bugün ki bir kısım fikir erkeliyle de davran salıvatkan, bazağ salıvatkan lakarsa ziyarelik ölçüp küpünsü düşmeydi. Mehmet bin Ağla'nın işbadesini misal kalsa küpünsü düşmeydi. <laughs>

bu ziyo degan to'xtab turmani mavu Mao maat sizlar qilayotgan ishni işte, mav to'g'ri di mav xato millatninki ishidan bu boshqinin masalasi hal qilib mayd bizni masalamiznii qi uni ostiga boshqillan chopini bizga tushmaydi uyg'urga sharq turkistonliqqa shariq turkistonlida e'tiqodi kimligi qimmatqarsh asosa chopan chiqish lozim bizsininka shyapsa yana bizsika yana bizga tushmaydi

Kadirli görmelerimiz, şuna kalıp bugünkü sanımızın müşahede akıllaştırayla. Allah Subhanahu ve Teala e, hak yoldan ayırmasın, doğru çüşençiden, doğru itikattan ayırmasın deyip e, dua akıllayla kadirli görmelerimiz. Ve şunun katırı şeyle, hakikaten kandak bir cemiyette yaşavut kallakımız, her bir programda sözünü atkan e, insanı çunkur, uygusal etrafımızdaki, tor dünyasındaki, nurun axlaq <ahlət> temalı qarsı <-mələqəri> insanın sıxı sıxılıqın haqqıdır. Rəbbim həm bizə doğru yoldan ayırma. Allah ömür bassa aldığımız ki həftədə yeni bir məzmunla görüşkçə aman bağışlar. Salamun aleykum və rahmetullahı teala və bərəkətu.